Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kanali obunachilari. Qo'qondagi qurilish texnikalar do'konimizga ustakalarimiz uchun armatura kesadigan apparatimiz, armatura bukadigan 2 xili va sim tekislab kesadigan kompyuterli varianti va ruchnoy variantdan yetib keldi. Undan tashqari press apparatlarimizdan ham bor. Bugungi videomizda shular haqida to'liq ma'lumotlarni berib, narxlari bilan aytib o'tib ketamiz. Video boshida manzilimizni eslatib qo'yamiz. Manzilimiz Qo'qon shahar, Navoiy massiv, Malina Sitavon yonginasida joylashgan qurilish texnikalar do'koni. Bittadan like bosib ko'rasizlar. Videomizni boshlayveramiz. Narxlari o'ta arzon narxlarda optim oluvchi akalarimiz uchun ham bemalol chiqarib beraveramiz. Do'konimizga kelgan yangiliklarimiz bir boshdan sanashtiramiz. Birinchisi, bu sim tekislab turib kesib beradi. O'zi kompyuterli bo'ladi. 14 likgacha simlarni bemalol tekislab beradi. Ichida mana sim tekislagan sxemalari. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Sim tekislab beradi. Motori tepada joylashgan 7,5 kW, o'zini kesuvchi insholari bor. Mana bu yerda kesib beradi. Sim vashdan chiqadi. 14 likgacha simlar bemalol sug'uradi. Bu yerda o'zini moslamalari bo'ladi. Hop, undan keyin tepasida mana kompyuter bo'ladi. Kompyuterda necha metrda kesishini kirgizib qo'ysalaring, avtomatik 1 metrga kirgizib qo'ysalaring 1 metrda kesib berib turaveradi. Xullas, ushbu apparatimizdan ham bor. Narxi $970, garantiyalari bor. Mirolis brendiga tegishli bo'ladi. Motori 7,5 kW, 380 volt, ko'rishlaringiz mumkin. Hop, keyingi apparatimiz esa armatura bukadigan apparatlarimiz. 2 xili bor armatura bukadigan apparatimizni. GV40 modelligi bor, GV45 modelligi bor. Farqi nimada deganlar uchun GV40 ligi 28 likgacha armatura bukadi. GV45 ligi esa 32 lik, 36 likgacha armaturalarni bemalol bukishga mo'ljallangan komplekt. O'zini nasatkalari bor. Mana shu korobkachasining ichida o'zini bukish uchun ishlatiladigan nasatkalari komplektda bor. Motorlari 3,5 kW. Bu GV45 niki, 3 kW esa GV40 lik modelniki bo'ladi. Narxlari $680 ga GV40 modeli, $780 ga esa GV45 modelini qilib beraveramiz. Kimga kerak bo'lsa, zakaz qilishlaringiz mumkin. Endi armatura kesadigan apparatimiz bu 28 likgacha armaturalarni kesadi. 3 kW motor, 380 voltda ishlaydi. Hop, 3 kW motorda jihozlangan bo'ladi. 28 likgacha armaturalarni bemalol bukadi. Narxi $780 dan qilib beraveramiz. Keyin sim tekislagan stanogimizni ruchnoy varianti bor. Buni motori 3 kW. Bunda bir kishi o'zi kesib turish kerak bo'ladi. Bu avtomatik kesmaydi. Faqat silliqlab beradi. Mana bu ichki silliqlovchi o'sha sxemasi bo'ladi. Bu apparatimizning narxi $400 dan qilib beramiz. Kimga kerak bo'lsa, bemalol do'konimizdan kelaverasizlar. Dostavka xizmatlari bor. Kelishilgan holatda narxlari kelishtirib beriladi. Telefon qilaverasizlar. Bemalol kelib xarid qilishlaringiz mumkin yoki zakaz berishlaringiz mumkin. Videomiz yoqqan bo'lsa, bittadan like bosib qo'yasizlar. E'tiborlaringiz uchun kattakon rahmat.